bir asr oldingi Ispaniya grippidan vahimali koronavirusgacha. Xitoyda topilgan koronavirus bugun bir necha davlatga tarqadi. Dunyo vahimada. Tasavvur qiling, mana bu joyni qo'liga tupugi tekkan, lekin qo'lini yuvmagan bemor odam ushlagan. Endi mening qo'lim tegdi. Agar qo'limni yaxshilab sovunlab yuvmasdan, bilmay turib ko'zimga sursam yoki og'zimga tegissam, menga ham virus yuqishi mumkin. Qo'lni sovunlab yuving. Quruq yo'tal yoki kasal odamdan kamida 1 metr uzoq yuring. Hayvonlarga himoyasiz yaqinlashmang. Bozor va odam ko'p joylarga zarurat bo'lmasa, bormang. Quchoqlashib, qo'l berib, o'pishib ko'rishmang. Mana bu niqoblar sizni virusdan butkul himoya qilmaydi, chunki virus undan bemalol o'tadi. Ya'ni taqib yurganimizning u qadar ham foydasi yo'q. Zotan ko'zlarimiz ochiq, virus ko'zdan ham o'tadi. Lekin qachon aksirsangiz yoki yo'talsangiz, albatta qog'oz dastirmol bilan og'zingizni yoping. Varaja tutadi. Quruq yo'tal boshlanadi. Nafas olish qiyinlashadi. Bosh va mushaklar og'riydi. Charchoq his qilasiz. Esda tuting, ko'p bemorlarning burni oqmaydi va aksirmaydi. Virus yuqqach, 2 hafta davomida hech bir alomati ko'rinmasligi mumkin. Lekin bu vaqt ichida siz baribir virusni boshqalarga yuqtiraverasiz. Koronavirusga qarshi davo yoki vaksina hali yo'q. Lekin uni yuqtirgan aksariyat yoki 81% odam kasallikni yengil o'tkazib, butkul tuzalib ketadi. O'lim hollari 1-2%. Ya'ni har 50 ta yoki 100 ta kishidan bittasi nobud bo'lmoqda. O'lim hollari bundan ham oz bo'lishi mumkin. Chunki virusni yuqtirgan ko'pchilik uni yengil o'tkazgan va shifokorga ham bormagan. Ya'ni hech joyda hisobga ham olinmagan.